bo'yicha ikkita finalda medalga sazovor bo'lgan edi, esingizda bo'lsa. Unda o'ylaymanki, muntazam ravishda mana shu jahon kubogi bosqichlarini, har holda poytaxtimizda o'tkazilayotgan bosqichlarni kuzatib borayotgan muxlislarimiz yo'q emas. Unga ishonchim komil. Lekin shunda ham baribir bu o'ziga yarasha Linoy Ashramning debyuti edi. A bu yil esa Linoy har holda tajribali sportchi sifatida, jamoasini peshqadami sifatida musobaqalarda ishtirok etib kelmoqda va har holda peshqadamligini isbotlab kelayotganligini ta'kidlab o'tish lozimdir. Anastasiya Generalova. Anastasiya Generalova.